Assalomu alaykum do'stlar. Money Club kanaliga xush kelibsiz. Xo'sh akalar, bugungi roligimizda sizlar bilan birgalikda internetda sarmoyasiz pul ishlash mumkin bo'lgan ajoyib bir saytni sizlarga ko'rsatib, batafsil aytib o'tmoqchiman do'stlar. Bu saytda biz zadaniyalar bajarib pul ishlashimiz mumkin bo'ladi. Saytimiz nomi fastsmm.ru deb ataladi do'stlar. Sayt manzili video ostida bo'ladi. Saytga kirganimizdan so'ng birinchi navbatda ro'yxatdan o'tishimiz kerak bo'ladi. Registratsiya tugmasini bosamiz va bizni mana shu joyga o'tkazib yuboradi. Bo'sh yo'lak, birinchi yo'lakka elektron pochtamiz, manzilni yozishimiz kerak bo'ladi do'stlar. Ikkinchi yo'lakka saytdan foydalanishimiz uchun parol, uchinchi yo'lakka yuqoridagi yozgan parolimizni takroran yozib, mana bu yozuvga belgi qo'yib, registratsiya tugmasi orqali saytdan ro'yxatdan o'tishimiz mumkin bo'ladi. Xuddi shu tariqa saytdan ro'yxatdan o'tamiz bo'lsa, bu oddiy, oson, hech qanday qiyin joyi yo'q deb o'ylayman do'stlar. Shunaqa. Ro'yxatdan o'tganimizdan keyin birinchi navbatda nastroyki degan joyga kiramiz va e'tibor beringlar, mana bu joyda email ne potvrzdyon deb qo'yibdi. Ya'ni elektron pochtamizni aktivatsiya qilishimiz kerak bo'ladi, aktivlashtirishimiz kerak do'stlar. Ya'ni pochta haqiqatan ham bizga tegishli ekanligini bildirishimiz uchun potvrdit tugmasini bosamiz, OK bosamiz va bizning elektron pochtamizga aktivatsiya uchun xat, ya'ni silka jo'natiladi do'stlar. E'tibor beringlar, mana do'stlar, pochtamizga xat keldi. Нажмите здесь deb qo'yibdi. Bosamiz ustiga. Bo'ldi. Email potvrzdyon. Mana pochtamizni tasdiqladik. Obnovit qilamiz. Mana bu yerdagi yozuv yo'qotdi. Yo'qoldi. Asosiy ishni qildik do'stlar. Endi qaranglar, saytda pul ishlashni boshlash uchun chap tarafda birja zadaniya bo'limida novoy bo'limga, novoy zadaniyaga kiramiz. Birja zadaniya yozuvi ostidagi bu yerda turli tuman bo'limlar mavjud do'stlar. Nimalar? Zadaniyalar. E'tibor beringlar. Birinchi zadaniyani bajarganimiz uchun bizga 20 rubl berilarkan. Bu yerda время выполнения, ya'ni bajarish vaqti 3 sutka, 3 kun vaqt berilarkan mana shu zadaniyani bajarishimiz uchun. Ichiga kiramiz va o'qib chiqamiz. Nima qilish kerakligi to'liq yozilgan do'stlar. Agar zadaniya sizlarga ma'qul keladigan bo'lsa, выполнить tugmasini bosib, saytni bajarishga, nimani zadaniyani bajarishga kirishchilar mumkin bo'ladi. Zadaniyalar saytda juda ham ko'p tikilib yotibdi va narxlari ham har xil, qiyinligiga bog'liq bo'lsa, qanchalik zadaniya qiyin bo'lsa, uni narxi ham shunchalik yuqori bo'ladi bo'lsa. Shunaqa. Xuddi shu tariqa mana shu saytdan zadaniyalar bajarib pul ishlashimiz mumkin bo'ladi. Saytdagi asosiy qiladigan ishimiz zadaniya bajaramiz, evaziga pul olamiz bo'lsa. Shunaqa. Ishlagan pulimizni chap tarafda mana balans yozuvi ostida vivesti sredstva bo'limi bor. Mana shu bo'limdan to'g'ridan to'g'ri Yandex, ya'ni Yumaney kashelokka yoki Kiwi kashelokka yoki bo'lmasam Payeer kashelokka chiqarib olishingiz mumkin bo'ladi. Chiqarib olish minimal summa saytda 100 rublni tashkil etadi bo'lsa. Sayt yangi va hozirda 100% to'laydi. Saytni barchangizga tavsiya etib qolardim do'stlar. Keyin saytda referalni programma ham mavjud. Mana referalli degan joyga kiradigan bo'lsak, bu yerda referalni silkamiz turibdi. Mana shu silka orqali saytga odamlarni taklif qilib, yanada ko'proq daromad olishingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Saytni barchangizga tavsiya etib qolaman do'stlar. Shu bugungi hozirgi qisqacha roligimiz mana shundan iborat edi. Proyekt haqida o'zingizni qiziqtirgan savollar yoki fikrlar bo'lsa, albatta video ostida izoh qoldirishingiz mumkin. Siz bilan har doimgidek Money Club kanali bo'ldi. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. Boringizga shukr bo'lsin. Katta rahmat.